agar tahorat uchun suv topa olmasa muhimlikda bo'lsin yoki safarda nima qiladi yoki kasal inson suv ishlata olmasa qanday yo'l tutadi buni javobi tayammumdir u esa tahorat yoki g'uslni o'rnini bosadigan yuz va qo'llarni pokiza tuproq bilan maxsus ko'rinishda silashni anglatadi va u suvni topish imkoni bo'lmasa yoki topsa ham lekin uni qandaydir uzr sababli iste'mol qila olmasa bajaradi pokiza tuproq bu yerni usti qum yoki chang kabilar tayammum qachon qilinadi agar kasal inson suv ishlatish bilan badaniga biron kasallik yetsa yoki bor kasali kuchaysa yoki tuzalishining kechikish xavfi bo'lsa tayammum qiladi va bu odatdagi holatdan yoki musulmon odil tajribali tabibning tekshiruvidan so'ng bilinadi yoki bemorlik tufayli qimirlay olmasa va uni biror yordamchisi bo'lmasa unda tayammum qiladi yoki sovuq muzdek suvni isitish uchun narsasi bo'lmasa va halok bo'lishdan qo'rqsa yoki bironta kasallik tegishdan yoki bor kasali ziyoda bo'lishlikdan qo'rqsa tayammum qiladi yoki yonida zarur miqdorda suv bo'lsa va uni tahoratga ishlatsa o'ziga va hayvoniga aziyatli yoki halokatli chanqoqlik yetishdan xavfi bor deb o'ylasa tayammum qiladi va tayammum safarda va muqimlikda joizdir va tayammumning sifati qo'llarni tuproqqa urib so'ng yuz va qo'llarni silaydi nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek mana bunaqa qilish yetarlidir va nabiy sollallohu alayhi vasallam qo'llarini tuproqqa urdilar va ularni sufladilar so'ng yuzlarini va qo'llarini siladilar mash qilib tahorat va g'uslni nima buzsa tayammumni ham o'sha narsalar buzadi chunki u ularni evazidir agar namoz o'qigan paytida suvni kelganini ko'rsa shu sababli olgan tayammumi buziladi ammo namozni tugatgandan so'ng suvni ko'rsa namozini qaytib o'qimaydi hamda bironta uzr sababli tayammum qilgan bo'lsa va suvni iste'mol qilishda qudrati paydo bo'lsa tayammumi buziladi tahorat va g'usl bilan qaysi ishlar joiz bo'lsa tayammum bilan ham shu ishlar joizdir va yana bir tayammum bilan xohlaganicha farz va nafl namozlarini